Assalomu alaykum. Infraqarasli lampa haqida ma'lumot rosa ko'p so'rayotganlar bor edi. Sizlar uchun mana bunaqa UV quyosh nurlarini o'lchaydigan apparat olib keltirdim. Mana yoqamiz. 0 dan boshlandi. Mana o'zimizga qarab turibdi. Nurga qaratamiz, mana ko'rasizlar. Hech qanaqa reaksiya yo'q. Nima uchun? Bu quyosh nurini beradigan lampa emas. Shuning uchun. Keyin yana bitta qo'shimcha qilib o'tib ketmoqchiman. Hozir bruder bo'yi 40 sm. Bu bruderga 100 wattlik hozir qo'yganim, infraqarasli lampa 100 wattlik qo'yganman. Buni hozir sizlarga yerda tushayotgan nurini o'lchab beraman. Mana shu quyosh nuri tushayotgan joyga o'lchavyapman, qaranglar. 58 gradus. Tasavvur qilasizlarmi? Jo'ja hayotda yaqinlashmaydi bu yoqqa. 58 gradus mana. Mana shu nurini tushayotgan atrofi bitta laganli kattalikli joy 58 gradus bo'lyapti. Bu birinchidan jo'ja uchun xavfli, namlikni yeydi. Joylarni ekonomikasiga ta'sir qiladi. Nima uchun? Mana shu atrofga jo'ja hayotda kelmaydi. Jo'jangiz mana shunaqa yuradi. Jo'jani tasavvur qilinglar, mana shunaqa yuradi. Endi sariq lampani ko'rsataman. Bruder 40 gradusga belgilangan. Ko'rasizlarmi? Oddiy sariq lampa 2-3 gradusga ko'proq ko'rsatadi. Bu zarar emas. Buni qaranglar. 56, 57 tasavvur qilasizlarmi? Qanaqa gradus bu? Quyosh nuri mana. Hech qanaqa quyosh nuri yo'q. Negativlarni yaqinroq ko'rsataman. Menga bu birontasi kelib qizil infraqarasli lampani sindirib berganda yoki men buni ko'tarib bergin degani yo'q. Xolis fikrim, xohlasanglar olinglar, xohlasanglar olmanglar. Chunki men o'zim ham bundan sotaman. 40 ming so'mdan sotuvda bor. Buni ham ishlatsa bo'ladi. Issiqlik maqsadida ishlatsa bo'ladi. Faqat bu hozir mana shu 40 santimetrlik bruderga ham bu kichkinalik qiladi. Ya'ni buni kamida 60 santimetr balandlikka qo'yish kerak. 60-50 santimetr balandlikka qo'yish kerak. Shunda issiqligi to'g'ri taqsimlanadi. Bu asosan katta kapasitorli qushlar uchun, tashbaqalar uchun, bizning jo'jalar uchun emas bu. Ko'rdinglar?